Zamonaviy klassika siz uchun Arlida mebel salonidan. Xitoyda ishlab chiqarilgan komodlar shunaqa katta bo'lgan 3 metrli komod 3D teksturalarda, oynalari sahna qilib ishlangan. Komodimiz shunchalik qulayki, komplektatsiyamizda o'zida 3 ta tortma, 2 ta eshigi komodni o'zida, pinalimizda выставочный ichki qismlari, bralari, bo'ylari baland, ichida ikkita tortmalari bilan birgalikda. Xonadoningiz katta bo'lsa, marhamat, 4,70 lik pinal komodimiz muammo emas. Xonangiz ixcham bo'ladigan bo'lsa, 2,30 lik komodimiz plyus ikkita penali bilan birgalikda 4 metr bo'ladi. O'zini stol stullari 12 person bo'lgan, juda ham chiroyli bo'lgan, zamonaviy klassik uslubida ishlangan stol stulimiz. Stullarimiz shunaqa chiroyli ishlangan, ranglari однотонный ranglar berilgan, спинка lari капитонный li qilib, oldi, yon qismlari hammasi gullar bilan ishlangan. Orqa спинка lardan tortib tepa qismlarigacha shunaqa chiroyli qilib. Matolari chiroq tushganda переливаться qiladigan, tovlanadigan matolar ishlatilingan. Stolimiz ham juda chiroyli. 10-12 person bo'ladi. Ochilib yopiladi. Oyoqlariga ham ahamiyat berasiz. Kimga modelimiz qiziq bo'lgan bo'lsa, stol stul komfort so'zini qoldiring. Kommentariyada katta komod, komfort plyus, kichkina komodi bilan bo'lsa, komfort deb qoldirasiz kommentariyada. Biz sizga aloqaga chiqib, narxlarini qoldiramiz. Arlida mebel jamoasi.